بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. İmam Rakai'nin usul-i itikad-ı ahl-i sünnet cemaat kitabından 288. eserde toxtadik. Okuyotgan babımız ahl-i bid'at bilen terk, münazaran terk kılış. Bula ben oturmaslik, ularda hacr kılışlik hakkıdır yani. Ma'mer Ayyub'dan kilitlerdi, Abu Qilabe, ana bu ayette okurkenler de, اِنَّ الَّذ۪ينَ تَخَذُوا الْعِجْلَ سَيَنَالُهُمْ غَضَبٌ مِنْ رَبِّهِمْ وَذِلَّةٌ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَكَذَلِكَ نَجْزِ الْمُفْتَرِينَ يقول أبو قلابة هذا جزاء كل مفتر إلى يوم القيامة أن يذله الله. أرجع بني إسرائيل دا بزاق سياسب بزاق صغير جيت كلا الباركو. وش ده الحقيقة كي جن آيات. ألبتة بزاقني تتوه جلر يعني بزاقني يسب الله قلب تتوه جلر. ولا أرجع رب لاردن غزب يتاده وحياتي الدنيا ده خارلي كيتاده. وبرجع تهمت لارده شو نقص جزاء لمس. آيات لارده. Yaxshilab bir yerda tafakkur qilish kerak. Tuhmatchilar deganda sizga menga tuhmat qilgan odam emas. Allohga tuhmat qilgan odam. Dinga tuhmat qilgan odam, ya'ni dinda bo'lmagan narsani gapirgan odam. Chunki hozir mana Bani Isroil ham kimga tuhmat qildi? Bani Isroil Allohga tuhmat qildi-da, ya'ni Alloh buzoqqa sig'ininglar deb buyurgan, Musa buzoqqa sig'ininglar deb buyurgan deb o'shanga tuhmat qilishdi ya'ni. Demak, bid'atchilar degan qisqa qilib aytganda, tuhmatchilar degandan maqsad nima? Bid'atchilar degan. وكذلك نجزي المفترين ديگان بارچ بدعتچلار ده شنو قيل جزالهمز ديگان يعني او جزا نمه ربلار تماندن غضب و حيات دنيا ده خارلق ابو قلابه айтыпты мен ана шу қиёмат кунига қадар бўлган барча туҳматчилар яъни бидатчиларнинг жазосидир аллоҳларни хорлашлиги деган ҳол айюб раа ан саллам ибн аби мути ин қала раа айюб ражулан мин аҳли алҳва Ayyub Sixtiyoni bid'atchilardan birini ko'rib qoldi. Bid'atchilardan birini ko'rib qoldi. Shunda qarab turib aytdiki, men shuni yuzida bir xorlikni ko'ryapman degan. Bid'atchini degan. Ko'rasizda unaqa narsa. Masalan, Alloh odamga xor qilib qo'yadi uni. Xorlik deganda masalan o'ylashingiz mumkin, nimasi xor? Yashab yuribdi-ku, maza qilib. Hamma narsasi joyida. Xorligi shunda bo'ladiki, odamga xor bo'ladi. Ya'ni odamlar oldida haligi bir kattalarini oldida qarasangiz, boshliqlarini oldida qarasangiz, shularga yalinib, yolvorib, o'sha bir xor holatda bo'ladi-da, o'shani ko'rasiz ya'ni. Ana shu zillat degani. Nimadir evaziga o'shunday qilyapti, to'g'ri. Uni evaziga nimadir olyapti, lekin baribir xorlik bu ya'ni. Ana shuni yuzida bir xorlikni ko'rasiz degan. Hop, shunda mana bu oyatni o'qidim. Innal ladina takhadul ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim va zillatun fil hayati dunya va kadhalika najzil muftarin. Odamlarda lekin tarozida o'zgarib ketganda hozirgi kunda. Masalan, odamlar o'ylaydiki, hozirgi kunda bir inson dunyoda rizq borasidan qiynalib yashasa, o'shanga qarab nima deyishadi? Xor bo'lib yuribdi deydi masalan. Bitta odam hali vatandan quvib deb bo'lsa, xor bo'lib yuribdi deydi. Bitta odam masalan uyisida yashayotgan bo'lsa, xor bo'lib yuribdi deydi. Bitta odam shu pul yo'q bo'lsa, xor bo'lib. Odamlar tarozi shuna qilib qo'ygan. Aslida bu sahobalarning hayoti xorlik emas edi lekin. Haqiqiy xorlik odam hamma narsasi bo'lsa ham, lekin qarasangiz bitta kofirga ham, bitta tog'utga ham xizmat qilib, o'shani nima desa xo'p deb, ursa urilib, tepsa tepilib, so'ksa so'kilib o'tiraverish ana shu xorlikda aslida haqiqiy yani. Shuning uchun ham aytilyaptiki, mana bularni yuzida xorlikni taniysan deyapti. Ana shu muftarinlar, ya'ni bid'atchilarning jazosi ya'ni. Qala va kana ayyub yusammi ahlal ahva kulluhum xawarij. Mana Ayyub Sixtiyoni bid'atchilarni hammasini xavorijlar derkan. Faqat haligi kofir deganlargina emas-da, bid'atchilarni hammasini xavorij deyapti endi. Nega desa, chunki xavorijlar bu ismda har xil xolos deyapti. Ular o'sha vajtama'u al-sayf qilichda birlashgan, ya'ni hammasi bir ularni o'ldirishlik degan. Qilichda birlashgan ular deyapti ya'ni. Hop, qala salam va qala rajulun min ashabil ahvali Ayyub. Bid'atchilardan bir kishi Ayyub Sixtiyoniga aytgan ekan, sizdan bir kalima so'rayman degan. Ayyub burilib ketyapti deyapti. Yo'q deb burilib ketyapti. Vala nisfa kalima, yarimta kalima ham so'ramaysan degan. Barmoq bilan ishora qildi deyapti yani. Yarimta kalima ham so'ramaysan. Ya'ni bu so'raganda bir narsani ta'lim olaman deb so'ramaydi ular. Bir fitnani qo'zib so'raydi-da. Shubhani aniga, "Men o'g'il nima deysan?" deb turib aniga shubhani qo'zib so'raydi yani. Hop, endi buni inson masalan o'zi bir
fiqhni ishlatib, aqlini ishlatib bilish kerak. Shuning uchun hamma so'ralgan narsaga ham javob berilavermaydi ya'ni. Ya'ni masalan, gohda aytadi sizga, Alloh ahdmiysan qolgan, javob ber deydi-da. Sen shu ilming bo'lsa, sen mas'ulsan, javob berishing kerak. Hammasiga javob berilmaydi. Rasululloh ham javob berilmagan hammasiga. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam masalan, qancha narsalardan so'rardilar, kutardilar vahiy tushligini. Odam bilgan bo'lsa yoki shunaqangi bir hidoyat istagan odam bo'lsa, o'shani javobini bersiz kerak-da siz ya'ni. Bu masalan, bunaqangi fitnachiga javob berish shartmas ya'ni. Keyingi isnod G'olibul Qattondan. U kishi aytadilar, Malik ibn Dinorni tushda ko'rdim, deyapti. Bu Malik ibn Dinor doim o'tiradigan joyda o'tiribdi ekan. Ya'ni masalan, masjiddagi haligi doim o'tiradigan joyida tushda ko'rsa, o'sha yerda o'tiribdi ekan ya'ni. Va barmoq bilan ishora qilyapti ekan. Ikki tur odam bor deb barmoq bilan ishora qilyapti ekan. Ular bilan o'tirmagin, deyapti. Shu ikki turlik odamlar bilan. Ular bilan o'tirishlik qalbni buzadi. Hamma musulmonning qalbini buzadi. Birinchisi bid'atchilar, bid'atda g'uluv ketgan bid'atchilar. Ikkinchisi dunyoda zodagon bo'lib yashayotgan sohibi dunyo. U bilan ham o'tirma degan. Nega? Chunki bid'atchi tushunarli, e'tiqodingizni buzadi. Endi dunyoda mutrif degani haligi zodagon. To'kin, sochin, mazaq qilib dunyodagi zodagon bo'lib yashayotgan dunyo sohibi. U odamni o'shanaqa yashashga undaydi-ku hamki. Ya'ni haligi u odam kim shunaqa yashagisi kelib qoladi, yomonga qarab ya'ni. Xosatan masalan ayol kishi bo'lsa agar. Shu zaif ularda bunaqa narsa, xosatan shuning uchun ana shu ikki toifa odam bilan o'tirma deyapti. Thumma qala haddathani bi hadha al-hadis Hakim wa kana rajulan min julasaihi yuqal lahu Hakim. O'sha hadisni menga Hakim ham aytib berdi keyin deyapti. Ya'ni bu tushmasdan shunchaki ya'ni bu o'sha Malik ibn Dinordan kelgan haqiqatdan bu shunchaki asar. Qala wa kana ma'ana fil halqati qala qultu ya hakim anta haddasta malikan bi hadha al hadis qala na'am qultu amman kimdan eshitgansan bu hadisni deganda qala anil maqami'i minal muslimin temir odamlardan eshitganman maqami' degani haligi oyatda keladi va lahum maqami'u min hadid deb ya'ni guruzlar degan ya'ni bu kinoya gapki ya'ni quvvatli baquvvat odamlardan eshitganman ya'ni e'tiqodi but odamlardan eshitganman demoqchida ya'ni ha, bu gap endi bir Malik ibn Dinorni o'zining gapi emas, ya'ni o'zining gap bo'lgan bilan va bu faqat shu bir kimdir aytishi mumkin-da, oyatmi bu, hadismi bu, nima deydi? Bu gap oyat hadis emas, lekin albatta bunaqangi ma'noda oyat hadislar bor. Masalan, Alloh taolo Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aynan Rasulullohga xitob qilgan. La tamuddanna aynayka ila man matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayati dunyada. Siz biz dunyoda odamlarga qo'shib-qo'shib qilib bergan nozik ne'matga ko'zingizni tikmang degan. Dunyo zinatiga degan. Demak, bu narsa haligi Malik ibn Dinorni gapigina emas, bu oyat bor buni haqida ya'ni. Xuddi shunday bid'atchilar haqida ham masalan ko'p hadislarda o'tdi ya'ni. Hop, endi bunaqa narsalarda Imom Lolikoy masalan salaf solihlarning so'zlaridan keltiraveryapti-yu. Bitta oyat, bitta hadis bo'lsa kifoya-ku deysiz mumkin-da. Yo'q, bitta oyat, bitta hadisni kimlardir kelib oladi-da, sen o'zingcha tushunyapsan buni deydi-da gohida. Ana shularga shunaqangi fahmiga raddiya qilish uchun yo'q, biz o'zimizcha tushunganimiz yo'q. O'sha oyat hadislarda mana sahobalar, tobiinlar, tabi'a tobiinlar ham shunaqa tushungan degan ma'noda asar keltiriladi. Asarning foydasi shu aslida. Bo'lmasa aytishim mumkin-da, oyat yetadi o'zi. Siz bizga yetadi, lekin ba'zi odamga yetmaydi o'sha oyat, o'sha hadis ya'ni. Kim shunaqa degan turaveradi ya'ni. Keyingi isnod Ishoq ibn Iso aytadi. Malik ibn Anas aytdilar. Imom Malik ya'ni. Mana mashhur gap Imom Malikdan kelgan. Buni ham bir inson o'ziga bir usul qilib olish kerak, asos. Bu Imom Malikdan kelgan rivoyat aytayaptilarki kullama ja'ana rajulun ajdal min rajulin tarakna ma nazala bihi jibril ala muhammad sallallohu alayhi vasallam lijadali har qachon bir kishi boshqasidan ko'ra tortishuvchiroq kelib bo'lib kelsa biz u tortishgan jidoli uchun muhammad sallallohu alayhi vasallamga jibril nozil qilgan dinni tarkib ketaveramizmi degan ya'ni kim kuchliroq chiqsa munozarada o'shanga ergashib ketaverib biz Rasululloh dinini tashlab ketaveramiz. Haligi gapga yana bir tanbeh bo'lyapti-da bu. Inson munozarada yutishligi haqlik degani emas bu. Shuni tushunib olish kerak. Ya'ni tortchamiz, kim yutib chiqsa o'shanga ergashamiz. Qanaqa gap bu ya'ni? Kim yutib chiqsa o'shanga ergashamiz. Bilma, boksmi bu ya'ni? Bu Rasululloh dinini qayerda qoladi? Balki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari hadisda aytib qo'yganlar. La'alla ba'dukum ayakuna alhan bi hujjatihi min ba'd deganlar. Ya'ni ba'zida ba'zi odam nohaq bo'lsa ham hujjatda kuchliroq bo'ladi.
Yani gap top qochishlikda ya'ni. Shuning uchun ham Rasululloh aytganlar, kimga kimin birodarini haqqini olib bersam, jahannam bir bo'lagini bergan bo'laman degan. Ya'ni bir odam gohida haq bo'lsa ham, hujjatda kuchsizroq bo'ladi. Shuning uchun ham ummoga aytayaptilarki, kim nima kuchliroq bo'lib kelsa tortishuvda, uni biz tortishuvda kuchli chiqqanligi uchun Jibril alayhissalom Muhammad sallallohu alayhi vasallamga tushirgan dinni ta'kid etaveramiz deyapti ya'ni. Xo'p, keyingi isnod yana Imom Malikdan. Bir odam Imom Malikni oldiga kelib so'radi. Faqala aytdiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam palon deganlar. Faqala ara'ayta law kana kaza. Qala Malik, xo'p, shunda palon deb bo'lsa bo'ladimi dedi. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana degan ekanlar, shunday qilsak bo'lmaydimi deyapti. Bir bidatchi. Bir masalada masalan Rasululloh gapirib turibdi, u aytayaptiki, "Yo, mana bunday qilsak bo'lmaydimi?" deb Rasulullohga teskari bir taklif qo'yibdi. Shunda Imom Malik aytgan ekan. فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Rasulullohning amriga xilof qiladiganlar oyatda aytayapti. Fitna yetishlik, ya'ni shirk yetishligidan yoki unga alamlik azob yetishligidan ogoh bo'lsin degan. Ya'ni Rasululloh mana bunday qilish kerak tursa, to odam kelib, "Moddiy qilsa bo'lmaydimi?" deb tursa, mana shu oyat unga tushadi deyapti, ya'ni. Qala Malik, "Akullama ja'a rajulun ajdal min al-akhir" radda ma anzala Jibril ala Muhammadin sallallohu alayhi vasallam. Har kim boshqasidan tarashuvchiroq bo'lib kelsa, rad qilaveramiz. Keyingi isnod Abdulloh ibn Maslamah ibn Qanab aytadi. Qala Malik ibn Anas, mahma tala'abta bihi min shay'in fala tala'abanna bi amri dinik. Nima bilan o'ynaysang ham dining ishi bilan o'ynashmagin. Ya'ni bu haligi shariat bilan. Auza'i aytadilar, "Iza arada Allohu biqawmin sharran alzamahumul jadala va man'ahumul amala." Mana bu hozirgi kundagi odamlarning ham bir misoli. Agar Alloh bir qavmga yomonlikni iroda qilsa, ularni shu tortishuvga lozim qilib qo'yadi-da, amalda ulardan man qilib qo'yadi. Kirib olib, chatlarda, Facebookda, internetda, yoqda bu yoqda 10 soatlab, 15 soatlab bo'lgan bo'lmagan narsaga yozib, talashib, tortishib, jidolni lozim qilib qo'ygan amali yo'q hech kimning. Aytayapmiz-ku, amal ham quruq odamlarda o'shaning ichida istig'fori ham, tavbasi ham o'shaning ichida bo'ladi faqat. Quruq gapda ya'ni amali yo'q, amaldan bir darak yo'q ya'ni. Xo'p. Yunus ibn Abdul A'la aytadi. Qultu li Shafi'iy, tadri ya Abu Abdullah ma kan yaqulu fihi sahibuna? Shafi'iyga aytishyapti. Ey Abu Abdullah, sahibimiz nima deganligini bilasizmi? Ya'ni Lays ibn Sa'd aytganligini. Lays ibn Sa'd aytardiki, "Law ra'aytahu yamshi 'ala al-ma'i la tasiq wa la ta'ba bihi wa la tukallimhu." Qala Shafi'i, "Fa innahu wallahi qad qassara." Ya'ni ahli bid'atlar haqida Lays ibn Sa'd aytganlar. Lays ibn Sa'd kim? Mana Misrdagi faqih, Imom Shofiyning zamonasidagi. Lays ibn Sa'd aytganlar, agar bir bid'atchini suvdi ustida yurganini ko'rsang ham ishonma unga deganlar. Va unga e'tibor qilma hech qachon. Gapirma baribir degan. Suvdi ustida yurganini ko'rsang ham. Shunda Imom Shofiy aytgan ekan, "Allohga qasam, u kishi ozroq noqislik qildi" degan. Ya'ni bundan ham qattiqroq gapirsa ham bo'lardi demoqchi. Bu kishi hali ham nima qilibdi, yengil qisqaroq qilib gapiribdi degan. Osmonda uchsa ham baribir ishonma demoqchida ya'ni. Innahu wallohi qad qassara degan. Keyingi sot Imom Shofiydan. Imom Shofiy aytadi, Imom Shofiy bilan bir kishi ahli Iroqdan kelib munozara qildi. Ilmiy kalomga chiqib ketib qoldi munozara qilib, haligi mantiqqa o'tib ketdi. Hop, shunda Imom Shofiy aytdiki, "Hada minal kalam da'hu." Mana bu ilmiy kalomdan, bu gapingni yig'ishtir degan. Ketmaydi munozarada bu gap deganda ya'ni. Ilmi kalom. Yana Imom Shofiy aytganlar, "La yabtaliyallohu al-mar'a bi kulli zambin nahallohu anhu ma ada shirki khayrun lahu min al-kalam." Alloh bir bandani shirkdan boshqa qanday gunohga qayt mubtalo qilgan bo'lsa ham o'sha kalomdan yaxshi u dedi. Ilmi kalomga mubtalo qilganligidan yaxshi dedi. Bu odam agarchi kerak bo'lsa o'g'irlik qilgan bo'lsa ham ya'ni hali ilmi kalomga mubtalo bo'lgandan yaxshi dedi. Chunki e'tiqodi buzilib ketadi-da. Naqangi mukarramga to'la bo'lgan. Yana Yunus ibn Abdul A'la aytadi. Imom Shofiy menga aytdi. "Ta'allam ya Aba Musa. Laqad ittala'tu min ashabi al-kalam ala shay ma zanantu anna musliman yaqulu zalik." Ey Abu Musa, sen ta'lim olgan, men bu ashabul kalomlardan shunday narsalarni ko'rib qoldimki, musulmon odam aytadi deb gumon qilmayman deyapti. Ya'ni aralashib qolgan shularga yana deyapti-da. Ilmi kalomda shunaqangi murtad gaplarga.
كان الشافعي ينهى النهي الشديد عن الكلام في الأهواء. إمام شافعي بدعتلر حق ده جبرشتيد قط قيترال. يعني بدعتلر ده مش نبلن جبرشتيد. أي ترى ذيك أحدهم إذا خالفه صاحبه قال كفرت والعلم فيه إنما يقال أخطأت. فبدعتلر شو ذيك؟ أجر خلاف قيسا من جبره كفرت ده قياد قتلاد. كافر بولين ديد ما ديسكي من جه. Aslında ilim ise hata kıldığın değil bu lad diyor. Yani bu bidatçılarda böyle türlerde şuna kadar yani bazen aslında havar sıfatlar. Yani ula bilen tartışsayın ki kafir bulunduğun değil de ahire kendilerine ki tartışsayın faydası komedi yaptı da. Şunun için aslında ilim şu ki ahta ata değiş değil. Yani hata kıldı değiş değil. Abu Savra'yı tadı. Semi'tu Şafi'iye yakul ما ترد احد بالكلام فافلح برار کشی کلامگه شونغب یتقی ارشمگن فافلح یعنی ترد دیگن نه مقصد چونکه شونغب یعنی حدثنا الربعی قال رأيت الشافعی و هو نازل من الدرجة و قام في المسجد يتكلمون في شيء بشيء من الكلام امام شافعی زندن چونکی سلر مسجد بر قوم علم کلام حقیقتا گپلاش اوترشب دلگی فلسفه بلن İmam Şafii kıçkırdılar. Ayettiler ki اِمَّا اَنْ تُجَاوِرُونَا بِخَيْرٍ وَاِمَّا اَنْ تَقُومُوا عَنَّا Ya yakışıkçı oturasla ya oturup gitesler bizden. Yani şu imamlarda, ülke zamanlarda bir münker bulsa yani adamda bir ayetçilik bugün de yani hazırki zamanda ise adamla oturup uğradı ki arkasından yapıyorlar. Adamlarda bu korkaklık bir yani. Oturadı oturadı da aldı da kim çıkandaki arkasından yapıyorlar yani. Yani bir de İmam Şafii yaptı ki ya oturayla otursayla yakışıkçı oturup gitiyorlar ama yani. قال سمعت بشر بن الوليد الكندي يقول سمعت أبا يوسف يقول من طلب المال بالكيمياء أفلس ومن طلب الدين بالكلام تزندق كم كيمياء بلان بل طبا من دسا خانا ويرامو كتاب فرطة توردت بجويت بركم كيمياء بلان بل طبا من دسا يعني عليك مادة يسير من بالمواقلة من دب خانا ويرامو بلان يوم كتاب كيمياء بلان بل طبا ميد يبت يعني يندب بيام عليك غالبي ناسا نايت يبت ده وزمان استيجي نخنگی لابراتوریال باش خلا بوم اگر دیدن وقت اختیار نانیم نه حاضر هم حتی که کوب کنی پارت لب کیتاد بتوان زاوات بدن یو خال کیتاد دیم و کیم اگر علم کلام بلند دین تاپ من دید واسه بزندگ بو کیتاد دیابد این تصور کنیم من اشعاری دیگ متو دیگ تا شست اخیده تاپ بوم میده اولارد سودش نکرد یعنی منطق سس علم کلام سس سین اخیدن اورگانال میسن دیدیم حالا بکی امامان اتی ابت که من بو زندگ بو کیتاد دیابد یعنی زندق مرتد دیگه نه منطق دیگه مرتد دیگه با ابو یوسف اشکال ابو حنیفه شاگرد ماست میکن کینگ اسناد قال سمعت علی بن مدینی یقول علی بن مدینی دان علی بن مدینی ایتاد دار من قال فلان مشبه علمنا انه جهمی انا کیم فلانچه مشبه دب گپرسه بلن میسکی او آدم جهمی مثلا امتیمیان مشبه بگندی ایش بگرادی و من اشاری ما توضیح دار امتیمیان مشبه بگندی بگرادی یعنی کم بر الله صفتلر نسبت خلید کن آدم گی خراب تروب سن مشبه سن الله تون بلنده مخصوصت قوی دینگ دیسه او سه جهمی بولده دیر یعنی جهمی لرده او شو گپت کتر بگند مشبه هر سلده دیگه گپت یعنی عادت جهمی لکو تر دیر حقیقتا خلاص ایزم الله نو خول من هم نخواهم نخول دیگه دیگه آدم نبر تاپال میسیز دو نخواهم یعنی تاپال میسیز یا کی بر تاپ سیزم تایف هم است دولار دیگه تو آدم لر یعنی مشابه حال تایف است خرال بیخال کیت کنی یعنی شنی چی نه اتیابت که کیم کورنسه علیه آیت سپت لرد سپت لسیز حدیث لرد سپت لسیز یه قرب سی مشابه هستن دوسته بلین کی وزو کیم جهمی بولاد چون کی جهمی لرد اعتقاد ده الله نسیم سپت لرد سپت لم میده چون جهمی بولاد دیابی و من قال فلان مجبر علیم نانه خادری کم پانچه جبریه بیرون کورسی که بلامزگی اوز خادری دیاد یعنی سید مثلا علیه الله نو خدرات بار لگن الله نو خاکش سید بنده خاکل مسلگن اثبات خسی سید خادری دکی جبری که چکارت ده خادری دکی سید مگه چکارده جبری که چکارد یعنی جبری نه دیگرند سین بندن مجبور دم اختصان الله نو خاکش بلام بوده همه نرسدیم اختصان دیوچیلر جبری که چکارد اصلا سید اون دیده مخصوص سید لیکن دائما شنا خدمه مثلا آدم داره حاضر کنن شنا اساس بار که یعنی مثلا کیریک اورند تکفیر خلیسی ده آدم اندم دیده خارج دیده بله این کیریس اورند تکفیر خماسیز مرجی سید دیدی یعنی
Xuddi shunaqa demoqchi-da. Oldingi zamonda fitna lekin bunda bo'lmaganda, oldingi zamonda fitna nimada bo'lgan? Ana shu Jahmi, Mushabbiha yoki Jabari yoki Qadari fitna shunda bo'lgan ya'ni. Hamon qala fulanun Nasibi alimna annahu Rafizi. Kim palonchi Nasibi desa bilamizki u Rafizi o'zi. Ya'ni Nasibiylar Ali radhiyallohu anhu va kishining zurriyatiga qarshi bo'lganlar, ahli baytga. Nasibiylar Ali Muaviya radhiyallohu anhu tomon bo'lib olib, mutlaqo bu tomonga qarshi bo'lganlar. Shiyalar ziddi ya'ni. Shiyalar nima? Ali radhiyallohu anhu tomon bo'lib, mutlaqo u tomon la'nat deydiganlar. Shuning uchun ham endi masalan shiyalar bizni Nasibiy deydi. Abu Bakr, Umar radhiyallohu anhu ni biz imom deganimiz uchun, Usmon radhiyallohu anhu ni va Ali radhiyallohu anhu ularni biz haliga shiyalarga o'xshab kofir demaganligimiz uchun ular bizni Nasibiy deydi. Ya'ni sizlar ahli baytga zulm qilgan o'sha Nasibiylardan sizlar. Aslida biz Nasibiy emasmiz. Faqat ya'ni u sahobalarni o'zini o'rniga qo'yadigan ahli sunna ol jamoamiz. Shunday qilib qisqasi bu yerda bir narsaga ta'minot beryaptiki, hamma bid'atchi o'sha muqobil tarafga insof qilmaydi demoqchi ya'ni. Haqiqatan shunday. Hamma bid'atchi muqobil tarafga insof qilmaydi. Ya'ni o'rni kelganda takfir qilsangiz yuqoridagi xavorij deydi, o'rni kelganda takfir qilmasangiz murji deydi, o'rni kelganda sifatlar isbot qilsangiz mushabbiha deydi, o'rni kelganda isbot qilmasangiz jahmiysan deydi. Shunaqangi haligi bid'atchilar keyingi toifaga bir insof qilmaydi ya'ni. Shuning uchun ham Alloh taolo shu narsani bizga ta'lim berish uchun insofdi. Qur'onda yahudlar, nasroniylar haqida kitob qilib ham keyin oxirida oyatlar keltirib nima deydi? Laysu sava deydi ularga. Hammasi bilmasdi ularni ham deydi. Hattoki o'shalarga ham insof qilganda yahud deyib, xuddiki bir yahudlar ichida bir yaxshi odam bo'lmagandek tarixda. Tushunib qoladi-ku yo'qda inson. Unaqa emas deydi-da, ya'ni ular ichida yaxshi odamlar bo'lgan ya'ni tarixda. Xo'p. أخوانا أحمد بن علي بن لال الفقيه قال حدثنا عبد الرحمن بن حمدان قال كان معي رفيق بطرسوس وهو أبو علي بن خالوي وكان معي في البيت وكان قد أقبل على كتب السوري والأنطاكي وأصحاب الكلام في الرقة برؤشنا مباردة ديابت أبو علي بن خالوي ديجان يدوم الملهم أترار ديجان سوري أنطاكي ديجان فلسفة جلرد بلا فلسفة paylasuflarni kitoblariga qarab o'tirardi, ham o'qib o'tirardi o'shalar. Ashobul kalomning kitoblarini o'qib o'tirardi Raqqada. Hop, men uni qaytarardim shunda. Raqqa joy haligi. Raqqadagi Raqqa ham. Suriyadagi. Men uni qaytarardim. Ana shu kitoblarni o'qimadim, paylasuflar kitoblarini. U bo'lsa tiyilmas shu narsadan. Hatto bir kun keldi meni oldimga. Men tavba qildim dedi. Men tavba qildim, bo'ldi. Hop. Shunda men aytdimki, ahadasa shay nima biror gap bo'ldimi, nimaga tavba qildim? Men o'zingizni tavba qilib qoling. U aytdiki, ha, nimadir bir narsa bo'ldi dedi. Shu kechada men tush ko'rdim, tushimda bir uyga kiribman, o'zimizning uyimizga kiribman. Misk hidini topibman uyda ichidan. Faja'altu atatabba'u ro'ihata, hidni izlay boshladim, qayerdan chiqyapti misk hidi deb. Hattoki qarasam, siyohdondan chiqyapti ekan degan. Shunda bildimki, yaxshilik hadisda ekan. Siyohdondan chiqyapti deganda, ya'ni u zamonda ulamolar, muhaddislarni haligi quroli bo'lgan siyohdon. Qayerda bo'lsa siyohdan ko'tarib yurgan pat bilan. Kimdan hadis eshitsa yozib qo'ygan. Shu bu muhaddislik alomati bo'lganda siyohdan ko'tarib yurish. Muhaddislik alomati bo'lgan. Shuning uchun ham haligi siyohdondan chiqyapti ekan hid deganda nimaga ishora bo'lyapti? Ya'ni ilm o'sha siyohda ekanligiga, ya'ni hadisda ekanligiga. U mantiq kitobda emas ya'ni. Shunda bildimki, yaxshilik hadisda ekan deyapti. Endi biz aslida sufilarga o'xshab tush bilan hukm qilmaymiz. Kimda tush mumkin, nima endi tush bu? Aslida bu yana aytayapmiz, bu shunchaki bir ta'kid ustiga ta'kid xolos. Ya'ni hali shuncha oyat hadislarga qo'shimcha bir ta'kid ya'ni. Xo'p, king is not Ahbarani Ahmad ibn Ubayd qala haddathana Muhammad ibn Husayn qala haddathana Ahmad ibn Zuhayr qala Mus'ab ya'ni Zubayri. Mus'ab ibn Zubayri aytadi. Nazarani Ishaq ibn Abi Isroil Ishaq ibn Abi Isroil men bilan talashdi. Aytdiki, la aqulu kaza, men palonda demayman deb bir narsani, ya'ni Qur'onda bir rad qilyapti-da. Men u bilan tortishdim. Faqala alam aqul ala shak, men shak ustida aytmadim dedi. Lekin men sukut qilaman, qavm sukut qilgandek. Ya'ni yuqoridagi o'sha Mus'ab Zubayr aytibdiki, talashib tortishgandan keyin men sukut qilaman, men bilan talashmayman dedi. فانشدته هذا الشعر unga mana shu she'rni aytib berdim unga yoqdi deyapti va katabahu yozib oldi bu she'r
aytilgan 20 yil oldin aytilgan she'r. Ya'ni bu Musa ibn Zubayri Zubayr radhiyallohu anhu ning zurriyatida bo'lgan nabirasi bo'lgan kishi, ya'ni o'sha kishi mana shu she'rda aytib berdi deyapti. Nabirasi yoki nabirasi ya'ni yoki nabirasining o'g'li ya'ni. She'rda aytayapti: "Aqudu ba'da ma rajufat 'izami wa kana al-maut aqraba ma yalini, ujadilu kull mu'taridin fi khasimin va aj'alu dini dinahu gharadan li dini." Men endi o'tirib olib suyagim murtlashgandan keyin, o'lim menga eng yaqin narsa bo'lgandan keyin har qanday e'tiroz bildirib talashib kelgan odamdan tortishaveraman deyapti. Ujadilu kull mu'taridin khasimin va uning dinini dinimga g'araz qilaveraman. Ya'ni nima u dinimni uni diniga almashtiraveraman kel tortishsa ya'ni. Va atruku ma alimtu li ra'yi ghayri va laysa ar-ra'yu kal ilmi yaqini. Men o'zim bilgan narsani boshqani ra'yi uchun tarqib qilaveraman buni. Ya'ni masalan, siz o'zingiz gohida Qur'ondan, oyatdan, hadisni bilasiz, o'qib sahobalar so'z bilan bilasiz. Endi bitta odam kelib sizga shubha tashlasa, o'zi bilgan narsani shubhalanib qolaverasiz ya'ni. Ya'ni siz masalan, oyat, hadisdan sahobalarning fikriga ko'ra yaqin bilan tushundingiz, to'g'rimi? Aniq ya'ni. Ha, uni tashlayotgan shubhasi esa sizga nima u? Gumon. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima deganlar? Gumon yig'ishtir deganlar. Da'mo yuray bo'lib deganlar. Shuning uchun aytayapti-da, men nima? O'zim bilgan narsamni boshqani gapi uchun, ray uchun tashlayveramanmi deyapti. Aslida u ray aniq ilm singari emas-ku deyapti. Wa ma ana wal khusumatu wa hiya lubsun yasifu fi shimali wal yami fi al-yamini. Men va talashish bu bir chiganlik, insonni chapga qarab unga qarab buradi deyapti. Faqat sunnatlana sunanun qawamun yalham bi kulli fajin aw wajini bo'lish kerak. Jin emas, wajini bo'lish kerak. To'g'ri kelmadi. Wajinmisizda? Wajin bo'lish kerak. Ya'ni shu nima degani bu? Bizga bir to'g'ri sunnatlar sunnat qilib berib ketilgan. Bu yo'l ko'rsatadi. Barcha chuqurliklarda ham vajin degani qirg'oq, toshliq yer degani. Toshliq yerlar deyim. Ya'ni hamma qiyinchiliklarda bizga sunnatlar yo'l ko'rsatadi, deyapti. Faj chuqur yo'l degani. Vajin esa qirg'oqdagi, hali sohildagi toshliq joy degani. Ya'ni qisqasi hamma yo'lda bizga yo'l ko'rsatadigan sunnat bor demoqchi. Va kana al-haqqu laysa bihi khafa'u agar kagurati al-falaq al-mubin. Haq hech maxfi emas. Haq agar degani yorqin. Xuddiki falaqni g'urrasidek aniq yorqin. Ya'ni tongni yorug'ligidek haq aniq yorqin deydi. Wa ma awadha lana min haju jahmin bi min haji ibn aminata al-amini. Bizga bu jahmilar minhoji ivoz bo'la olmaydi. Ibn Amina amin bo'lgan zotni minhojidan. Ya'ni kimni minhojidan? Ibn Amina degani Rasululloh nazarida deyapti. فاما ما علمت فقد كفاني واما من جهلت فجنبوني mana shu deb ma jahiltu bo'lish kerak فاما ما جهلت من جهلت emas ya'ni men o'zim bilganim yetadi menga o'zim bilib olaman men ya'ni kerak bo'lsa deydi ya'ni واما ما جهلت bilmagan narsamda bo'lsa men chetlab chetlab o'tib ketaveringlar bilib olaman o'zim tavallaman فاما ما جهلت فجنبوني فلست بمكفر احد يصلي ولا اجرمكم ان تكفروني namoz o'qigan odamni men kofir demayman, ya'ni boshqa riddalar ko'rinmasdan turibdi, har narsaga hali xorijdagi o'xshab kofir deyavermayman. Va meni kofir desanglar, men sizlarni jinoyatchi demayman, qo'llaringizni kesib kofir deyaveringlar ya'ni. Ola mujarrimkum an tukaffiruni deyapti. Ya'ni meni kofir desanglar, sizlarni men jinoyatchiga chiqarmayman. Bu gap, bu she'r aytayapmiz-ku, Mus'ab ibn Zubayr, Zubayr roziyallohu anhu nabirasidan tomonidan aytilgan gap bu. Ya'ni u tobiinlar zamonida aytilgan gap bu. Va kunna ikhwatan narmi jami'an va narmi kull murtabin zonini. Hammamiz bir birodarmiz, hammamiz bir ruhdan kam otamiz va hammamiz gumon qilgan shubhachilarga bir qilib kam otamiz, ya'ni bir qarshi turamiz deb. Fa barihat takallufu an tara'at bi sha'ni wahidin farraqa shu'uni. Takalluf doim ko'rinib kelgan jamoatga ishlarga firqa solgan kishilarning chanida fa ushaka an yakhiru imadu baytin va yanqati al-qarinu min al-qarini. Yaqinda bu uyning ustuni yiqilib asrlar avvalgi asrlardan uziladi deyapti. Ya'ni haqiqat yo'qoladi demoqchi. Qisqasi talashuvni tark qilishlik haqida bu she'rni avval. Shuning uchun keltirdi ya'ni. Qala Mus'ab ra'aytu ahla baladina ya'ni ahli al-Madina yanhauna 'ala al-kalam fi ad-din deyapti. Qala Mus'ab va balagani an Malik ibn Anas annahu kana yaqul Malik aytardi ya'ni. Al-kalam fi ad-din kulluhu akrahuhu. Dinda ilmi kalomni hammasini yomon ko'raman deydi. Va bizning ahli baladimiz ham yomon ko'rib kelishgan. Qadariylarni, jahmiylarni fikri nima o'sha o'xshaganlarda bo'la uhibbul kalama illa fi makana tahtahu amal. Tagida amal bo'lgan narsadagina talashib tortishlik joiz deyapti. Ana bu yana yechib berdi bizga. Talashish tortishlik masalasida nima joiz degan. Tagida amal bo'lgan masalada talashing tortishlik deyapti. Ya'ni fiqhi masalada.
fiqhiy masalada munozaraga o'rin bor, ya'ni yechishlik kerak. Ammo Alloh haqida gapirishlikka kelinsa, unda sukut qilish kerak. Ya'ni ra'aytu ahla baladina yanhauna 'an al-kalami fi din illa ma kana tahtahu amal. Imom Molik aytayaptiki, chunki men shaharimiz ahlini ko'rganmanki, dinda gap ko'paytirishlikdan qaytarishardi, illo tagida amal bo'lgan masalalardan gapir deyishardi. Ya'ni ijtihod qil. Ya'ni nima tagida amal bo'lgan narsalar? Fiqhiy masalalar ya'ni. Boshqa narsada qarashma degan. Shaharimiz ahlini ko'rdim deganda Imom Molik kimni nazarda tutyapti? Ahli Madinani. Ya'ni Madina ahli Imom Molik shu kishilarning amalini amal sanaganda ya'ni. Hop, Suyan dunyodan keladi. Suyan nomini aytadi. Ibn Shuruma aytgan ekan. Idza qultu jaddu fil ibadati wasbiru asarru wa qalu lal husumati afdalu. Agar men ibodatga tirishinglar, sabr qilinglar desam, ular qaysarlik qilib turib olib, yo'q, husumat afzal deyshatdi. Ya'ni shu yerda o'tirib 2 soat talashgandan turib 2 rakat bir namoz o'qi desangiz, senga yo'q, talash afzal deydi. Haligi gaplarni hujjat qilib oladi kim bular. Ya'ni Imom Ahmaddan kelgan rivoyat bu. Imom Ahmad aytganlar, kishi mehrobga kirib olib uyida namoz o'qigani afzalmi yoki chiqib bid'at ahli haqida gapirgani afzalmi? Imom Ahmaddan so'ralganda, Imom Ahmad shunday aytganlar, agar uyiga kirib olib namozni o'qisa, foydasi kimga uni? O'ziga. Lekin agar chiqib turib tashqarida mana bu bid'atchilar bilan rad qilib ularga shubhalarini rad qilsa, foydasi ummatga degan. Shuning uchun albatta tashqariga chiqib bid'atchilarga rad qilgani afzal degan. Shuni endi hozir ba'zilar manhoj qilib olgan. Birinchidan bu Imom Ahmadning gapi. Bizga bitta oyat yoki hadis emas, ya'ni shundan chiqishi mumkin emas bo'lgan. Shu gapni Imom Ahmad aytgan bo'lsa, mana bunaqangi gaplarni ham mana o'ndagan, yuzlagan imomlar aytgan. Biz odamlarda muammosi oltin topgandek bitta imomni bir so'zini olaradi-da, endi shuni butunlik bir manhoj qilib oladi. Ikkinchidan, buni aytganligining o'rni ham bor. Shu gapni aytgan Imom Ahmad o'zida ham mana usul sunna kitobida bizning usullarimizdan biri Imom Ahmad nima deganlar? Jidolni tark qilish deganlar. Usul sunnada. Hali biz o'qiymiz uni mana, kelasi bo'pti. Talashishlik tark qilish deganlar. Endi nimaga bir o'rinda Imom Ahmad tortishlikka ijozat beryapti, bir o'rinda talashishlikdan qaytaryapti? Hammasini o'zining o'rni bor. Talashishga yaroqli odam talashadi. Ilm diyonatda bir mutamakkin bo'lgan odam, taqvoda mutamakkin bo'lgan odam talashadi. Ya'ni talashib haddan oshib ketib, chegaradan chiqib, fujurga o'tib ketmaydigan odam talashadi. Yani bu uncha-muncha odamni o'zini eplay olmaydi. Onasi ham qolmaydi, otasi ham qolmaydi, so'kib yuboradi, sharlaqlik qilib. Odamlarni hozirgi kunda talashib mana shunaqa qilib qo'ygan. Shuning uchun ham buni o'zini o'rniga qo'yish kerak. Aytayaptiki, men odamlarga shuning uchun ibodatingni qilgin, sabr qilib desam, ular qaysarlik qilib, yo'q, talashish afzal deb turib oladi deydi. Khilafan li ashabin nabiy va bid'atan va hum li sabilil haqq a'ma va ajhalu. Payg'ambarimiz sahobalariga xilof qilib, bid'at chiqaradi ular deydi. Ular haq yo'lindagi ko'rlik qilib johillik qiladi. Wa zukira anna fatan min ashabil hadis anshada fi majlisi Abi Zur'ata ar-Razi radiyallahu anhu hadhihi al-abyat astahsanaha wa katabtu anhu. Bir kishi ashabul hadislardan mana shu baytda aytgan ekan. Dinun nabiyyi Muhammadin akhbaruhu ni'mal matiyatu lil fata atharuhu. Muhammad sallallohu alayhi vasallamning dini xabarlari qanday yaxshi ulov va asarki yigitga deyapti. La ta'dilanna anil hadisi va ahlihi farra'yu laylun va hadisu naharuhu. Sen hadis va hadis ahlidan burilmagin. Ray tun bo'lsa hadis kunduzi deyapti. Va la rubbama ghalata al-fata athar al-huda va shamsu bazighatun lahu anwaruhu. Gohida kishi hidoyatni asarini yo'qotib qo'yadi. Quyosh yorqin chiqib, nurlari chiqib turgan bo'lsa ham, gohida kishiga qatib qo'yadi. Rayga berildi demoqchi. Yuqoriga bog'lanadi she'r. Mutarif mishxir aytadilar. Qala law kanat hadhihi al-ahwa'u kulluha hawan wahidan laqala al-qa'ilu al-haqqu fihi. Falamma tash'abat wa ikhtalafat 'arafa kullu dhi 'aqlin anna al-haqqa la yatafarraq. Aytayaptiki, bid'atlar agar bitta bid'at bo'lganda edi, kimdir aytishi mumkin edi-da, haq shunda deb, chunki bitta shu mana deb. Lekin bid'atlar bid'at bo'lib firqalanib ketavergandan keyin ixtiloflashib, hamma bir aqli bor odam bilib qolganki, haq u firqalanib ketavermaydi haq degan. Shuning uchun ham aytayaptiki, ya'ni bu firqalanganlik bid'atlarda shu o'zi ham bir alomat ya'ni bid'atligiga. Masalan, qadariylarda falon xil toifasi chiqib ketdi-yu, yoki shiyalarda falon xil toifasi chiqib ketdi ya'ni.
shu firqalanganligini o'zi bir dalilki haq emas demak bo'lgan. Xo'p. Abu Sulaymon Rumiy aytadi: "Da'utu zata laylatin lil muslimin", bir kecha musulmonlarga duo qildim. Ya'ni musulmonlar haqqiga duo qilsam, keyin uyning chekkasidan bir nido keldi. Bu duolaring o'zgartirmagan, almashtirmagan kishilarga deyildi. Dinni o'zgartirmagan, dinni almashtirmagan kishilarga. Bu ham endi bir sufiylarni gapi. Bu bizga ya'ni asos emas, hech qanaqangi. Bizga ya'ni qisqasi bunaqangi manhaj bo'lishi uchun uy chekkasidan nido kelish shart emas. Bu narsa ma'lum. Ya'ni o'zi haqiqatdan musulmonlarning haqqiga deb duo qilsangiz masalan. A shundoq ham musulmonlarnikiga deb o'tiribsiz o'zi uy chekkasidan nido kelishi nima foydasi bor musulmonlarga bu gapni ya'ni. Shuning uchun bu yerda ya'ni bu gaplar hamma narsasi ham o'rinli bo'lavermaydi ya'ni. Alloh alam mana shu yerda to'xtaymiz. Kelasi bob imomlarni Sufyon Savriy, Imom Shofiy, Imom Ahmad, Imom Malik va boshqa Imom Buxoriy. Shularda e'tiqodi, ana shularda e'tiqodi haqida keladi.